Hazreti Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni naslu nasablari kelib chiqishlari qaysi oilaga mansub, qaysi qabilaga mansub, qaysi urug'ga mansubliklarini o'z ichiga olgan mabhasni domlamiz Zayniddin domla o'qib berdilar. Payg'ambar alayhi salatu va salom turli podshohlarga, zamon imperatorlariga, zamon sardorlariga xat yubordilar. Mana shulardan biri Qaysar edi. Rum imperatori Quddusda istiqomat qilardi. Xat yubordilar Hazrat Rasululloh alayhi salatu vasallam. Shunda bu xatni o'qib chiqib, Qurayshlik bir odamni menga chaqiringlar, chorladi Qaysar va undan savol so'radi. Bir necha savol so'radi. Mana shu savollardan bittasi va kayfa nasabuhu minkum. Bu xat sohibini, payg'ambarlik da'vosi borni sizlar ichida naslu nasabdagi maqomu martabasi qanday dedi. Shunda Abu Sufyon hali kofir edi, payg'ambar alayhissalomga dushman edi, nima dedi? Huwa fina zu nasab. U bizni ichimizda nasab sohibi, nasabi ulug'larimizdan u deganda Qaysar aytdi. Va kazalika kullu nabiyyin yub'asu min zu nasabi min qawmi. Xuddi shunday har bir payg'ambar qavmining eng oliy nasabi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hazrati payg'ambarimizni va barcha payg'ambarlarni naslu nasablarini saqladi. Payg'ambar alayhi salom aytadilar, mening nasabimda zino aralashgan, zino gardi yuqqan biror bir odam yo'q dedilar. Pokiza nasab. Suyak pokligi, qon pokligi. Alloh taolo bizlarni va ja'alnakum shu'uban va qabaila. Qabila qabila, millat millat qilib yaratdi. Nasabimizni tanishligimiz uchun. Hazreti Payg'ambar alayhi salatu vasallam zamonlarida nikohni xillari ko'p edi. Shu nikohni eng oliy maqomi bizsiz nikoh qiladigan nikoh turi edi. Erkak roziligi, ayol roziligi, mahr va nikohni e'lon qilish. Hazreti Payg'ambar alayhissalom Oyisha onamizga nima dedilar? Meni naslu nasabimdagi hamma nikohlar mana shunday nikoh bo'lgan dedilar. Boshqa turli xil nikohlar ko'p edi. Mana shunday eng oliy nikohning maqomi bo'lgan dedilar. Hazreti Payg'ambar alayhi salatu va salomning nikohlari, nasablari, ajdodlari, urug'lari mana shunday nihoyatda toza edi. Qarisan, qartaysan, baribir aslinga qaytasan dedilar. Mana shuning uchun mana shu narsaga muallif rahimahulloh diqqat qilyaptilar. Payg'ambar alayhi salatu va salomning nasabi muboraklari Quraysh qavmidan Ibrohim alayhissalotu vassalomga borib taqaladi. Hazrati Payg'ambar alayhissalotu vassalom Ibrohim alayhissalotu vassalomni avlodi zurriyotlaridan Xalilulloh, Allohning xalili. Hazrati Ibrohimning farzandlari Hazrati Ismoil, Ismoilning zurriyotlaridan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir qissani aytib beradilar. Buni hamma keltiradi. Hazreti Ismoil alayhissalotu vassalom Makka mukarramada istiqomat qiladilar, Hazreti Ibrohim esa Quddusda. Hazreti Ibrohim alayhissalom Makka mukarramaga kelganda, Hazreti Ismoil o'g'illarini ziyorat qilish uchun xonadonlarga kelganlarida Hazreti Ismoilni xotinlaridan so'raydilar. Eringiz qayerda deb. Ovga chiqib ketgan deb ayol shikoyat qila boshlaydi. Noshukurlik qila boshlaydi, norozilik qila boshlaydi. Eringiz kelsa mendan salom ayting. Shunaqa bir otaxon keldi, sizga salom aytdi va shuni tavsiya qildiki, uyingizni ostonasini almashtirsin. Hazrati Ismoil ovdan qaytib kelganlaridan keyin ayollardan so'raydilar, kim kelib ketdi? Ha, faloncha keldi. Nima dedi? Ha, bir chol keldi. Ostonangni almashtirma, nimadir deb ketdi. Hazrati Ismoil alayhissalotu vasallam ayoldan ajraladilar. Nima uchun? Payg'ambar alayhi salotu va salomlarning birinchi eng katta maqomlardan shukrona maqom bo'lgan. Ya'ni bu noshukur ayoldan 1000 yildan keyin Muhammad tug'ilmaydi.
ana shunday Alloh taoloning inoyati bilan har bir nasab zanjiridagi odamlarning taqvo, to'at, ibodatlari bilan Hazrat Payg'ambar alayhi salot va salom tug'ildilar. Mana shuning uchun azizlar buni zikr qilib muallif aytadilarki, faqat biz o'zimizga mas'ul emasmiz. Shu qiz menga ma'qul, shunga uylanaman. Yoqamni yirt shunga uylanaman. Menga ma'qul bu qiz. Qiz yigit bir-birini yoqtiribdi. Yo'q azizlar, biz faqat o'zimizga mas'ul emasmiz. Bundan 500 yildan keyin tug'iladigan avlodimiz oldiga ham mas'ulmiz. Faqat meni yoqtirganim bilan ish bitmaydi. Meni oila qurishim bilan ish bitmaydi. Mendan oldin oltin zanjirlar o'tgan. Menda ham oltin zanjir bo'lishim kerak. Mendan keyin ham oltin zanjirlar bo'lishi kerak. Men olim bo'lmasam, farzandim bo'lishi mumkin. Farzandim bo'lmasa, naveram, averam, chaveram. Zurriyotdan bir buyukning chiqishi butun zurriyotni oliy qiladi, ulug' qiladi. Ya'lur rijalu bi aba'in wa awanatin, ya'lur rijalu bi abna'in wa tazdadu, wa kam min abin ala bi ibnin za sharafin kama ala bi rasulillahi adnanu dedi. Qancha odamlar borki, otasining sharofati bilan dunyoga bilinadi. Falonchani o'g'li deyshadi. Falonchani nabirasi deyshadi. Qancha odamlar borki, farzandining sharofati bilan taniladi. Nima deyshadi? Falonchaning otasi bu. Bu kishi falonchaning otasi. Qancha ulug'lar borki, farzandlari sharofati bilan oliy bo'ldilar. Mana shulardan Payg'ambar alayhi salotu vassalomning sharofatlari bilan Quraysh bilindi, Abdulmannofu Abdulmuttalib bilindi. Mana shuning uchun bu mabhasni muallif rahimahulloh keltirib, ey bu mavludni eshitayotganlar, Hazrati Rasulingiz naslu nasabi pokiza edi. Ey uzotga ergashganlar, naslu nasab pokizaligiga diqqat qiling. Oxiriga borib mabhasga nima dedilar? Ismoil u Ibrohimga taqaladi. Siz ham bugun Xudodan so'rang. Zurriyotimizdan olim chiqsin. Farzandimizdan, naveramizdan, averamizdan olim chiqsin. Bugun mehrob sohibi bo'lib, hammamiz bu yerga joy namoz ustiga o'tiribmiz. Nima uchun? O'tgan bobolarimizni duolarini sharofatidan. Bu mabhasni muallif bekor yozib ketganlari yo'q. Bekorga vaqtni olish uchun o'qib berayotganimiz yo'q. O'zimizga qaytaylik. O'zligimizga qaytaylik. Pala partish xulosa qabul qilib, menga ma'qul bo'ldi. O'zingga ma'qul bo'lsa o'g'lim bo'ldi, u bilan yashaydigan sensan degan xulosalardan endi uzoq bo'laylik. Jiddiy yondashaylik hayotga. Farzandimizni, o'zimizni, kelgusi zurriyotimizni o'z qo'limiz bilan halok qilmaylik.